Assalomu alaykum. Kundalik hayotimizdagi o'zaro suhbatlar jarayonida mashinani gazga o'tkazdim. Mashinangiz gazda yuradimi degan gap-so'zlarga ko'p bora duch kelamiz. Bu tabiiy hol, chunki keyingi yillarda juda ko'pchilik yurtdoshlarimiz avtotransport vositalarini asosan rasmiy tilda aytganda siqilgan tabiiy gaz bilan boshqarishmoqda. Xo'sh, mutaxassislar tomonidan ekologik toza va muqobil sifatida baholanayotgan ushbu yoqilg'i turining afzalliklari va ayni paytda muammolari nimada ko'rinadi? Biz shu kabi savollarga javob topish uchun studiyamizga Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i mayor Qahramon Xudoyberganov hamda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi texnika nazorati bo'limi boshlig'i Baxtiyor Gafarovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsizlar. İlk savolim, hozirgina aytganimizdek, bugungi kunda aksariyat yurtdoshlarimiz avtotransport vositalarini siqilgan tabiiy gazdan foydalangan holda boshqarishyapti. Keling, suhbatimiz avvalida mamlakatimizda ayni bu borada qonunchilikda qanday yo'l yo'riqlar ko'rsatilgan, shular haqida aytib o'tsangiz. Gaz transport vositasini gazda foydalanish uchun negizini olib qaraydigan bo'lsak, 2007-yilda 10-fevral kuni 30-sonli qarorimiz chiqqan, Vazirlar Mahkamasining qarori. Ya'ni bu qarorda avtomobillarga gaz yoqilg'i quyish stantsiyalarini hamda ekologik toza hamda arzon sifatli gaz tizimini rivojlantirish, ya'ni avtomobillarga gaz yoqilg'i quyish stantsiyalarini rivojlantirish to'g'risida qarorimiz chiqqan. Bu 2007-yildan keyin bu bosqichma-bosqich, ya'ni 2020-yilgacha bu yerda ko'rsatilganida O'zbekiston Respublikasi hududida 80%, ya'ni 80-85%gacha transport vositalari gazga qayta jihozlanib, transport vositalarimizni gaz tizimiga o'tkazish rejalashtirilgan edi. Hozirgi kunga kelib, Toshkent shahrida 600 mingga yaqin transport vositasi bo'lsa, shu 600 mingga yaqin transport vositasidan bir 200-250 mingga yaqin transport vositasi gazga qayta jihozlangan. Vaholanki, bu Vazirlar Mahkamasining qarori hozirgi kunda o'zini kuchiga ega bo'lib, hozirgi kunda o'zingiz ham ko'rib turibsiz, ko'chalarda nima ko'p gaz yoqilg'i quyish stantsiyalari, ya'ni transport vositalari gazga qayta jihozlanib, keng ko'lamda ish olib borishyapti. Ya'ni uzoqni yaqin qilayotganda ham hamda ekologik toza ham arzon sifatli yoqilg'iga aylanmoqda hozirgi kunga kelib. Ushbu chora-tadbirlarda xavfsizlik masalalari qay tartibda o'z ifodasini topgan, shular haqida ham aytib o'tsangiz. Xavfsizlik choralariga keladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasini siqilgan va suyultirilgan gazda yoki dizel va gazsimon yoqilg'i aralashmasida ishlaydigan transport vositalarining xavfsizligi to'g'risida umumiy reglamenti bor. Bu 2015 yil 11 noyabrda chiqqan 326 sonli qaror. Ya'ni bu qarorda oddiy qilib tushuntirganimizda ma'lum bir transport vositasi, masalan, Nexia yoki bo'lmasam Lacetti'ni har bitta transport vositasining o'ziga yarasha texnik reglamenti bo'ladi. Ya'ni o'sha transport vositasiga necha litrligacha balon qo'yilishi, og'irligi qanchani tashkil qilinishi, bunda gaz quvurlari deymiz, ya'ni o'sha gaz sistemalarida qaysi tomondan gaz zapravochniklari qo'yilishi hammasi o'sha reglamentda ko'rsatilgan. Bundan tashqari bu reglamentlar o'zimizning O'zbekiston Respublikasining Davlat standart agentligidan hamda O'zbekiston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan bu ma'qullanadi. Bu texnik reglamentlar ishlab chiqarilgandan keyin bular o'ziga yarasha bular sinovdan o'tkaziladi. Ya'ni katta-katta bizning avtodromlarimiz deymiz, o'sha avtodromlarimizga olib chiqib, bu transport vositalari necha kilometrga yetishi umumiy reglamenti og'irligi qancha oladi, nechta yo'lovchi olishi hammasi bu reglamentlarda ko'rsatilgan. Har birta transport vositasiga gaz balon qo'yishdan oldin texnik shartlarga amal qilinishi shart. Mana hozir siz aytib o'tayapsiz, sinovlardan o'tkazilyapti, qonun qoidalariga amal qilinyapti. Lekin biz mana ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boryapmiz. Turli ko'ngilsizliklarga guvoh bo'lyapmiz va gaz balonlari joyida portlab ketyapti. Buning sababi nimada? Ehtiyotsizlik kim tomonidan bo'lyapti? Haydovchilar tomonidanmi yoki texnik xodimlar tomonidanmi? Buning asosiy sababi nimada ko'rinadi? Avvalambor har birta transport vositasiga gaz balon qo'yilgandan keyin bu gaz balon sinovi, ya'ni temir po'latdan tayyorlangan gaz balon har birta endi muddati deymiz, muddati 15 yilga beriladi. Endi bu balonni har bir yilda gaz quyish sikli 1000 tagacha beradi zavod. Ya'ni bir yilda 1000 tagacha gaz quyishingga sanga ruxsat berilyapti. 1000 tadan oshilmagan. 15 yilda 15 mingta sikl bo'lish kerak degan.
Bizani fuqarolarimiz asosan nima qiladi? Endi o'zbekchiligiga borib, gaz zapravkaga kirgandan keyin ochig'ini aytish kerak, bu ortiqcha gaz urushdan kelib chiqayotgan narsa. Gaz zapravkaga kirgandan keyin o'sha pulni bergandan keyin yo'q, o'sha gaz zapravkichilarga yana ustiga pul berib, yo'q, menga yana ustiga shuncha urib bergin deydi. Qo'shimcha urib bergin. Me'yordan oshib ketishi. Ha, bu me'yordan oshib ketish ham bu bo'lmaydi bu. Ko'pincha mana shu gaz bo'yicha meni chaqirishganda oddiy qilib aytganda oddiy sharri o'zimizdan puflaydigan yosh bolalarning sharini taqqoslashni ko'z oldingizga keltirish so'raymanda. Bir marta puflaysiz, hatto ikki marta puflaysiz, uchinchi marta sal qattiqroq puflaganingizda bu ham kechirasiz, yorilib ketadi. Paqeti yorilib ketadi. Endi bu transport vositalariga nima deymiz? Yana bir marta aytaman, o'sha ochko'zlik qilib yo 20 km, 30 km ko'proq yuraydi. Undan ko'ra o'sha paytda ko'zini oldiga shu bola chaqasi kelsa, o'sha inson hayoti bilan bog'liqda bu, sog'lig'i hayoti bilan bog'liq. Transport vositasida o'sha olib ketayotgan yo'lovchilar asosiy chetga qatnaydigan transport vositalarimizga aytmoqchiman. Masalan, Toshkent shahridan ketdingiz Jizzaxga ham, Samarqandga ham, Qoraqalpoq, Xorazm deylik, eng oxiri o'sha Qoraqalpoqqa ketadigan transport vositalari bir kunda kamida 3 marta, 4 marta, ya'ni bu yerdan chiqqandan keyin 3 marta, 4 marta zapravka qiladi. Bu yerga boradi deb bir kunda olmagandan keyin ertasiga yana 3 marta, 4 marta zapravka qiladi. Bundan tashqari zapravka qilgandan keyin o'sha gaz yoqilg'i quyish shoxobchalarida o'zini me'yori 200 deymiz, o'sha megapaskal deymiz, 200 davleniya deymiz, o'sha 200 davleniyani oshirib, yo'q, menga 250 urib ber, 260 urib ber deydi. Endi ko'z oldingizga keltiring, oddiy balonni, gaz balonni siqib tekshiradigan moslamasi bor. Ya'ni oddiy suvda tekshirilganda, buni suvda tekshiriladi, har 3 yilda bir marta tekshiriladi, buni tekshirganda buni 300 davleniya bilan tekshirish kerak. 300 davleniya bilan tekshirishganda o'shanda agar hech qatidan suv chiqarmasa yoki bo'lmasam bir havo chiqarmasa bu gaz balonlar yaroqli hisoblanadi. Endi bu balonni kuniga 240-250 urib kelyapsiz, 260 vaqti kelsa 270 ham urishdi. Ko'proq yuraydi. A bu balonni kechirasiz, 3 yildan keyin yechgandan keyin bu balon o'zi me'yorini ishlab bo'lgan hisoblanadi-da. Yaroqliligi. Shuni aytib o'tishimiz kerakki, har bitta transport vositasiga gaz balon qo'yilgandan keyin gaz balonlarni 3 yilda bir marta sinovdan o'tkaziladi. Texnik nazorat qilib, o'sha gaz qo'yish uskunalariga, shoxobchalariga kirib, uni nazoratdan o'tkazadi. Tushunarli. Hozir mana hozir Qahramon aka, Baxtiyor aka fikrlarini tingladim va barchasi borib o'sha haydovchilarning madaniyatiga borib taqalayapti, to'g'rimi? Ular shu darajada bo'lishyaptiki, demakki, hayotlardan ustun bo'lsa-da, qanchadir daromadni o'zlarini hayotlardan ustun ko'rishyapti. Va biz ko'p bora bir savol tug'iladi-da shu o'rinda. Haydovchilik madaniyati. Ko'cha-kuyda yuramiz, o'zimiz ham bevosita avtotransportni boshqaramiz. Haydovchilarimiz bugungi kunda negadir juda ham qiziqqon. Ular xohlagan paytda yo'lni o'rtasida to'xtab bo'lsa ham qandaydir bu mojarolarni keltirib chiqarishadi. Mana shunday haydovchilarga nisbatan sizning shaxsiy fikringiz va kasbiy nuqtai nazardan fikringiz qanday? Ularga ham qandaydir chora ko'riladimi? Vaholanki, ikkita haydovchi o'zaro tortishayotgan paytida boshqa haydovchilarga qancha odamga xalaqit berishadi. Yo'l tirbandligiga olib kelishadi. Ko'pgina salbiy holatlarni keltirib chiqarishadi. Shunday haydovchilarga nisbatan qanday choralar ko'rilyapti? So'nggi paytlarda yo'l harakati ishtirokchi bo'lib tashqariga ko'chaga chiqqandan so'ng ana shunday holatlarni so'nggi paytlarda guvohi bo'lmoqdamiz. Aksariyat holatlarda ana shunday jarayonlarda haydovchilarning bir-biriga yo'l bermaslik oqibatida hattoki ular bir-biriga sovuq qurollar bilan hatto ana shu tig'li vositalar bilan albatta soliqlarni hayotini xavf ostiga qo'yib, tan jarohati yetkazish ana shu yo'ldagi bezorlik holatlari hatto sodir bo'lmoqda. Shuni oldini olish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tizimli ravishda ishlar olib borilmoqda. Hozirgi kunda Toshkent shahrining barcha tumanlarida tegishli ishchi guruhlar tashkil topgan, jinoyat qidiruv bo'limidan yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasidan, patrul post xizmatidan, profilaktika inspektorlaridan barcha tizimlardan iborat tegishli ishchi guruhlar tomonidan biz ko'proq kimlarga qaratmoqdamiz? Ana shuda yuzasidan ko'proq ana shu yo'lovchi tashuvchi transport vositalari, ya'ni yo'nalishsiz va odatda ana shu ayrim holatlarda ma'lum bir joyda to'xtab turadigan taksi haydovchilari bor, bilasiz. Ularning ham orasida ham ana shunday holatlar avj olib bormoqda. Shuni oldini olish maqsadida bizning asosiy vazifamiz ichki ishlar xodimlarining asosiy vazifasi bir vaqt bir holat bo'lgandan keyin uni ko'rib chiqish emas, bari vaqt oldini olishimiz kerak. Biz bari vaqt uni profilaktika qilishimiz kerak. Bizning bu ham vazifamiz, ham burchimiz. Ana shunday holatlarni oldini olish maqsadida biz ichki ishlar tomonidan muntazam ravishda Toshkent shaharining barcha joylarida, jamoat joylarida, bozorlarda ana shu yo'nalishli avtomashina to'xtash joylariga borib, biz ular bilan kerak bo'lsa yakki tartibda suhbat olib bormoqdamiz va tegishli tartibda shubhalangan taqdirda transport vositalarini ham ko'zdan kechirmoqdamizki, ayrim holatlarda transport vositalarida ana shunday tig'li pichoq yoki boshqa vositalar chiqib kelmoqda. Biz so'ramoqdamiz ana shu haydovchilar nima uchun
siz ana shunday vositalarni olib yurmoqdasiz. Bu hayotingizni, boshqalarning hayotini xavf ostiga qo'ymoqchi ham, men tungi vaqtda kech qurin bir o'zim yurganda o'zini himoya qilish uchun biz yetti kechirasiz. Bu narsani olib berish hatto ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ham tegishli moddalar belgilangan. Ana shunday maqsaddan oldinroq maqsadda biz ular bilan ko'proq profilaktik uchrashuvlarni, targ'ibot, tashviqot tadbirlarini olib bormoqdamiz. Avtomashina yuvish shoxobchalarida biz bordik, ularda aksariyat holatlarda pulkar opa shunday holatlarni guvoh bo'lmoqdamiz. Hatto shunday holatlarni ochiq aytamiz, bor. Avtomashina yuvish shoxobchasi olib borgandan so'ng, ana shu yuvish shoxobchasi ishchi xodim tomonidan avtomashinani boshqaradi va kerak bo'lsa ma'lum bir shaxslarning uyiga, yashash joylariga, turli manzillarga olib borish holatlari kuzatilmoqda va olib borayotgan vaziyatlarda noxush holatlar, yo'l transport hodisalarini kuzatmoqdamiz. Biz iltimos qilamiz. Ana shu fursatdan foydalanib yurtdoshlarga, haydovchilarga yuvish shoxobchasi olib borgandan so'ng kaltimizni topshirmaylik tanimagan, bilmagan insonga. Agarda olib borgan taqdirda ham yonida o'zimiz qarab, kuzatib, nazorat qilib turaylik. Qarovsiz qoldirgan taqdirda ertaga bir narsa yo'qolishi mumkin yoki boshqa holat kelib chiqishi mumkin. Ana shunday holatlarni oldini olish maqsadida biz bu yoqqa bukletlarni, flyer, bannerlarni osmoqdamiz. Muntazam ravishda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan rahbariyati va tegishli mas'ullar tomonidan ular bilan suhbatlar tashkil qilmoqdamiz. Bundan tashqari yoqilg'i quyish shoxobchalarida ularda ham noxush holatlarni oldini olish maqsadida ularga ham targ'ibot, tashviqot ishlarini olib bormoqdamiz. Bizning asosiy maqsadimiz Toshkent shahar hududida jamoat tartibini saqlash, harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisasini oldish va huquq buzarliklarni barvaqt oldini olish maqsadida ana shunday targ'ibot, tashviqot tadbirlarni amalga oshirmoqdamizki, o'z navbatida ana shunday ishlar ham o'z navbatida o'z mevasini berib bormoqda. Kuni kecha ham ana shu O'zbekiston 24 telekanal orqali davlatimiz rahbari chiqayotgan qaror farmonda e'lon qilinib bormoqda va ana shu yangilik endi ball tizimi asosida dekabr oyidan endi barcha ana shu yo'l harakati qoidabuzarliklari aniqlangan taqdirda ball tizimi asosida ballga o'tiladi. Ballni baholanadiki, ana shu ko'rishingiz mumkin. Buni ko'rsangiz albatta bu yaxshi natija. Xorijiy davlatlar, barcha davlatlar o'rganib, ana shu yuzasidan Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya davlatlari, boshqa xorijiy ilg'or tajribalar keng qo'llanilib bormoqda bizda ham. Biz maqtayerdik davlatlarni, bizda ana shu nima uchun qo'llanadi? Bizda ko'rishingiz mumkin. 2017-yilga misol qilaman. Kuzatuv kamerasi tushib ketdi. Ana shu kuzatuv kamerasi tushgandan keyin ana shu yo'l transport hodisalari va ko'chadagi qoidabuzarliklar, hattoki qo'pol qoidabuzarliklar keskin kamayishga erishdi. Hamma ana shu yo'l chiziqlarini yoki to'xtash chizig'ini ko'rsa, to'xtab, qoidalarga amal qilib, kamera bor deyishni boshlashdi va hozirda ham ana shu kamera ishlash jarayonida bizni fuqarolar aytishi mumkin, kamera ishga tushmasligi mumkin yoki kamera ishlamayapti. Yo'q. Toshkent shahridagi ana shu Glinka deyiladigan joyda haligacha bizni kuzatuv kamera tomonidan xavfsizlik kamera, to'xtash chizig'i yoki to'xtash to'xtab turish qoidabuzarligi yoki uyali telefondan foydalanish yoki xavfsizlik kamerasi yuzasidan qoidabuzarliklar aniqlanib bormoqda va haydovchilarga nisbatan chora ko'rilib bormoqda. Eslatib o'tamiz, kameralar ishga tushgan, barchasidan tashqari biz ogohlantirib qo'yamiz. Ko'chada radarlarni ko'rmoqdasiz, radar yo'l belgilarini, radarlarni ham Toshkent shahrida ham tezlik kamaytirish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Biz har qanaqa holatda haydovchilarga bir maqtov ekan to'g'ri gapirdilar. Shu inson achinib kuyini gapirdi. Deyarli har kuni shunday holatlarni juda ham ko'plab joylarga borib targ'ibot, tashviqot qilgan inson mutaxassis. 15-20 yillik tajribasi bor inson sifatida bular hozir fikrlanadilarki, holatlarni ko'rib guvoh bo'lganlar. Nafaqat Toshkent shahrida, respublikamizda ham ijtimoiy tarmoqda ko'rib guvoh bo'lsiz, noxush holatlar bor. Ochig'i, agar odamlar, haydovchilar belgilangan norma miqdordan darajada yoqilg'i quysa, ana shunday noxush holatlar bo'lmaydi. Ana shu fursatdan foydalanib qarzdorlik bo'yicha 60 kundan oshgandan keyin qarzdorlik holati mavjud. Ko'chada yo'l patrul xodimlari tomonidan tegishli planshetda bu ko'rinadi. Haydovchi ketgandan keyin ayrim haydovchilarning jahli chiqadi. Yo'l patrul xodimi xizmat vazifasi bermoqchi. Uning vazifasi so'rab eslatib qo'yish. Ayrim holatlarda bir og'iz haydovchini shirin muomalasi o'sha yo'l patrul xizmatiga komandir yoki tushuntirsa, u ham tushunadi. U ham oddiy inson, uni ham oilasi, farzandlari ana shu inson, insonga tushuntirsa tushunadi, lekin ayrim holatlarda ko'rish mumkin. Ayrim haydovchilarni bor, ochiqdan olish kerak, yo'l patrul xizmati xodimiga qo'pol munosabatda bo'lishadi yoki boshqacha munosabat qilishadi, lekin bir og'iz tushuntirsa tushunishadi yo'l patrul xodimlari. Lekin ana shu yuzasidan meni ko'rmoqdasizki, biz ko'proq madaniyatni targ'ib qilib bormoqdamizki, biz madaniyatni yuqori cho'qqiga chiqarsak, hatto Germaniya davlatida 3 ta yo'l harakati qoidasi buzilgandan so'ng savol berishadi. Siz haydovchiga qarab, qarang, qiziq savol, jinni emasmisiz deb. Biz ko'proq shu narsani tushuntirmoqdamizki, haydovchilarni bilim saviyasi ko'nikmas oshishini,
qancha bilimli bo'lsa, qancha yo'llardagi harakatlashmadagi haydovchilarimiz rioya qilsa, biz xursand bo'lamiz. Bizdagi har bitta kichkinagina bir yo'l transport hodisasi ham favqulodda holat. Mana ko'rishingiz mumkin, raqamlarda 3 oy o'zida qancha yo'l transport hodisalari 200 ga yaqin yo'l transport hodisasi qayd qilingan. Bu esa o'z navbatida ham har bittasini negizida inson taqdiri, insonni transport vositasiga o'sha shikast yetkazilgan. Shuning uchun biz iltimos qilmoqchimizki, transport vositasini boshqarish sonli hujjatlarni tekshirib, ko'chaga chiqqandan so'ng o'sha manzilaga 50-60 yursa ham boradi. 70-80 da yurib o'zini hayotini xavf ostiga qo'ygan qanaqa-yu belgilangan tezdan kam masofa saqlab o'sha vaziyatda borsa ham bu ham qanaqa. Biz mutaxassis sifatida shuni ko'proq aytamiz, lekin bitta narsani ko'rishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqni hozir haqida savol berdingiz. İctimai tarmoni TikTok yoki Instagram boshqa bir sahifalarda yosh haydovchilar yoki qora jentr deyishadi yoki bir boshqa so'z bilan aytganda ayrim haydovchilar o'zlarini ko'z qilib namoyish qilib borishmoqda. Har bitta holat biz aytib eslatib qo'yamiz, ogohlantiramiz haydovchilarni. Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan muntazam kuzatib nazorat qilinadi. Biror bir holat aniqlangan taqdirda darhol zudlik bilan munosabat beriladi va chora ko'riladi. Kuzatishlarimdan shuni bilaman, hozirda ko'p modellardagi avtomobillarga ham gaz balonlari qo'yilyapti. O'z navbatida bu xorijda ishlab chiqarilgan avtomashinalar bo'lsa ham. Endi aytib o'tsangiz, har qanday modeldagi mashinaga gaz balonlarini qo'yish to'g'rimi? Xavfsizligi qanday uni? Umuman bu o'zini oqlaydimi? 2021 yil 1 yanvardan boshlab 758 sonli qarorimiz bor, Vazirlar Mahkamasining qarori. Ya'ni ma'nan eskirgan transport vositalari, ya'ni 20 yildan oshgan transport vositalarini qayta jihozlashdan to'xtash degan. Ya'ni 20 yildan oshdi transport vosita, bu transport vositasiga qayta jihozlash, yuk mashina bo'lsa, boshqa turiga jihozlash, yoki masalan gaz, hattoki gaz qo'yish ham qat'iyan taqiqlandi. Bo'ldi, bu bo'yicha to'xtaldi. Yuqorida aytib o'tilgandek, boya men sizga aytdim, 30 sonli qarorimiz bor 2007 yilda deb. O'sha qarorda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi siqilgan va suyultirilgan gazda foydalanish uchun qayta jihozlangan avtotransport vositalari konstruksiyasini loyiha hujjatlariga va yo'l harakati xavfsizligi talablariga muvofiqligi ustidan qattiq nazorat o'rnatsin. Ya'ni bu qattiq nazorat o'rnatilishi ichki ishlar idoralariga yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga, ya'ni bizga yuklatilgan. Endi siz aytganingizdek, chet elda ishlab chiqarilgan transport vositalari o'rnatilgan tartibda agarda bular 20 yildan muddati oshmagan bo'lsa, texnik sharti bo'lsa yoki bo'lmasa texnik sharti bo'lmagan taqdirda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasiga murojaat bilan chiqsa, texnik reglamentiga ega bo'lgan korxonalarda qayta jihozlanib bu transport vositalariga gaz qo'yilsa, bu transport vositalariga ruxsat etiladi. Bu transport vositalariga ruxsat etiladi. Qachonki ruxsat etilmaydi, ya'ni mikroavtobuslarimiz deymiz, o'sha mikroavtobuslarimizning tak qismiga yoki bo'lmasam transport vositalariga kapron balon deymiz. Endi hozir kapron balon asosan bu bilan biz kurashib boramiz. Endi 100% demayman, lekin 99% xudo xolasa Toshkent nomerida kapron balon yo'q. Bu kapron balonlar nimaga chiqarib tashalgan? Bu ancha yil bo'ldi, 7-8 yil bo'ldi. Ya'ni bizning iqlim sharoitimizga, Toshkent O'zbekistonning iqlim sharoitiga, ya'ni issiqiga, sovug'iga chidamliligini to'g'ri kelmadi bu balonlarimiz. O'shaning uchun bular iste'moldan chiqarib tashlandi. Shu fursatdan foydalanib aytmoqchi edimki, haydovchilarimizga ko'chada yurganda transport vositalarini avvalambor o'sha gaz quyish shoxobchalarida zapravka qilishdan oldin, hozir qahramon akam aytgandek, uyda bola chaqasi, ota-onasi kutayotganini esdan chiqarishmasin. Keyin haydovchilarimiz bilish kerakki, o'sha transport vositasida olib ketayotgan yo'lovchiga javobgarman deb qarash kerak. Me'yordan ortiq gaz quyish bu yaxshi natijalarga olib kelmaydi. Juda og'ir oqibatli, ayanchli, hattoki inson o'limi bilan kelib chiqadigan ayanchli voqealarga olib kelishi mumkin. Juda ham to'g'ri, Baxtiyor aka, Qahramon aka, mana hozir fikrlaringizdan ayon bo'lyaptiki, yo'l qoidasi bu umr foydasida. Ikkalangiz ham hozir kuyib pishib tushuntiryapsizlar. Umid qilamizki, tomoshabinlar ham buni anglashyapti, tushunishyapti. Bu siz yuqorida aytib o'tgan qonun qoidalarga amal qilishadi. Shundagina boya yuqorida aytib o'tganimizdek, ko'ngilsiz holatlarni oldi olinadi. Qahramon aka, bu mavzuda biz juda ham ko'p suhbatlashishimiz mumkin. Afsuski, vaqtimiz juda ham ziq. Shuning uchun albatta bu mavzuni keyingi dasturlarimizda yana davom ettiramiz. Studiyamizdagi ishtirok uchun minnatdorlik bildiramiz va mas'uliyatli vazifangizda sizlarga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Katta rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Hurmatli yurtdoshlar, siz Studiya 24 dasturi bilan tanishdingiz. E'tibor uchun tashakkur. Salomat bo'ling.